Abdurrahman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum rahmatulloh va barakatuh. Xiringiz xayrli va barakatli bo'lsin. Hozir akalar, texnistika holatini to'g'rilab olaylik. Aziz jon aka, boshlaymiz hozir. Everbright avto salonidagi narxlarni tanishtirib o'tkazamiz. Tanishinglar bo'lsa, chaqiringlar. Birgalikda ko'ramiz. Ya. O'zimiz o'girib olaylik. Biz ketganda qolsak, masalan, cho'tki yarashtirib boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Everbright avto salonidamiz. Anchadan beri tanishib qo'ygandirmiz hammamiz bir-birimizga. Bizning avto salonimiz Everbright va siz mana shu yerdamizni topishingiz mumkin. Ichkarida anaqa menejerlarimiz bor. Mehmonlar kelib chaqirsangiz, Oyatulloh yoki Muhammad desangiz, sizlarga qarab yuborishadi mashinalarga. Xo'p, manzilimizdan boshlaylik. Avvalo manzilimiz Toshkent shahar Sergeli tumani Index avtomobil bozoriga kirib kelganingizdan keyin o'z ko'rsatamiz. Index bozoriga mana bu tarafdan kirib kelasizlar. Mana bu arka bor. Mana shu arkadan to'g'ri kirib kelganingizdan keyin birinchi razvorot, razvorotdan keyin yachekaga kirasizlar, dublyorga. Dublyorda mana shu Artel va o'zimiz manaqa emblemamiz bor, Everbright. Shuni orasida mashinalar bizda keldi. Bayroqchalar ham yilib qo'yganmiz, bemalol kelishingiz mumkin. Assalomu alaykum va alaykum assalom Alisher akalar. Alisher aka. Jaydari bola. Alaykum assalom, Razjon aka. Hammalarga endi boshladik. Bizda birinchi bo'lib changan eng arzon mashinalarimizdan boshlaymiz. 13,5 mingga shu avtomobilni xarid qilishingiz mumkin va ushbu avtomobilimiz Mirzayat 300 km yuradi. Boshqa narsasini aytib o'tib ketmayman. Xo'p, bu nasha savdoga ham qo'yganmiz 14 mingga. 50% ni boshqa to'lov qilib to'laysiz, qolganini 1 yilga bo'lib to'lashga. Undan tashqari Changan A600 avtomobilimiz 19900 ga skidka, bahorgi skidka narxlarda hali ham turibdi, qotib turibdi. Buni o'zgartirmadik, eski holiga qaytarmadik narxlarini va ushbu avtomobilimiz bir zaryadda 402 km masofa bosib o'tadi. Bu narsa savdoga yo'q. Geely Emigrant A600 avtomobil, EV500 avtomobillarimizdan 18,5 ming skidka holatda turibdi, bir zaryadda 400 km masofa bosib o'tadi. Xo'p, endi gibridlarimiz, gibrid avtomobillarimiz bir zaryadda bularimiz 1160 km masofa bosib o'tadi. Neta ES juda ham chiroyli mashinalardan biri. Ichkariga yoqishlardan alkantaralardan ishlatilgan va ushbu avtomobilni 32,5 mingga bemalol xarid qilishingiz mumkin. 1160 km masofa bosib o'ta oladi bir polni bak va polni batareyka sig'imi bilan. Xo'p, undan tashqari mana bu Changan Depal SL 03 yoki da Shanlang Esal 03 desa ham bo'ladi, ikki xil nomlari bor ekan. Xo'p, nomlari ham juda ko'p mashinalardan biri. Bir zaryadda 1200 km masofa bosib o'taladi va bu 27700 ga xarid qilishingiz mumkin. Sen izingni aytib bering. Lazon aka, hozir savol javoblarni oxiriga qo'yib turibman. Birinchi narxlarni tanishtirib olaylik akalar. Savollarni kommentariyaga yozib ketaveringlar. Moderatorlarimiz javob beradi yokida bo'shagandan keyin o'zim albatta javob berishga harakat qilaman. Xo'p, mana bu fashi zo'r narxga tushib qoldi bu yoyda ham. 2020 yil to'g'ri probegi bor. Lekin dahshat narxi turib qoldi bu narx. Mashinamiz 28 ming narxga full paysani bemalol xarid qilishingiz mumkin. Va bu avtomobilimiz turvida 3 sekundda 100 ga chiqqan edi. Ichki salonlar esa qizil rangda. Bu fashi zo'r. Xo'p. Delicatess. Umuman baland mashina minishni xohlaydigan akalarimiz uchun voyaq Dreamer avtomobilimiz. Ushbu avtomobilimiz bir zaryadda 475 km masofa bosib o'tadi. 82 kWh batareyka sig'imiga ega, trenaj yacheka va ushbu avtomobilimizni 57 ming narxda xarid qilishingiz mumkin. 7 mesalik. Xo'p. Polarstone yoki umuman Rockstone davom etamiz. Ushbu avtomobilimiz gibrid, pasti elektromobil gibrid desak ham bo'ladi. Yangi avlod gibridlaridan akkumulyatori bor. Oldida dvigateli bor. Dvigatel faqat tok ishlab chiqaradi. Ikkita elektr dvigatel esa uni harakatlantirishga harakatlantiradi. Shunaqa narsalar xullas. Bir zaryadda 1300 km-mida, hozir aytib beraman. GC 01 ekan. 350 turi,
1320. Bu eng uzoq yurib beradigan anaqalardan biri. Mana edi. Gibridlardan biri. Xo'p, davom etamiz. Elektromobil Gakayon SMI 580 460 km masofa bosib o'tadi. Va ushbu avtomobilimiz 23,5 mingga xarid qilishingiz mumkin. Qora salon va vobshita buni test drayvlarini ham qilib chiqamiz. Kanallari bor, obuna bo'lib ichkariga kirib ko'rsanglar, zo'r obzorlar qilganmiz bu haqida. Xo'p, Gakayon S ni eski restyling mas versiyasi, bu restyling bo'lgan versiyasi, bu esa restyling bo'lmagan versiyasi. Va buni 20 mingga bo'lib to'lashga ham mumkin. 10 ming to'lasiz, 10 mingni qolganini 12 oyga 5% shunday chiqki bo'lib to'lashingiz mumkin. Ya'ni 834 dollardan oyiga to'lov qilishingiz mumkin. Boshqa to'lov 50%, 10 ming dollar. Xo'p, undan tashqari Jetaur X95 avtomobilimiz 1.5 turbodagi dvigatel bilan jihozlangan. Shu avtomobilni 30 mingga xarid qilishingiz mumkin. Yoqqan bo'lsa, xursandman. Xo'p, undan tashqari Honda EH65 avtomobilimiz 35 ming AQSh dollariga turibdi o'zimizda va bu 2 turbo bilan jihozlangan avtomobilimiz, benzinli avtomobil. Airfox Alfa T avtomobilimiz. Ushbu avtomobilimiz 653 km masofa bosib o'ta oladi bir zaryadda va bu avtomobilimiz 39 mingga xarid qilishingiz mumkin Everbright avtosalonida. Changan Depal S7 boyagi gibrid bo'ladigan bo'lsa, mana onisi arqa ko'rinishini qarang, ishi go'zal. Dahshat arqa ko'rinishi, buni albatta ochib ko'ramiz. Changan Depal S7si bu, to'liq elektromobili. Bu ham 620 km masofa bosib o'ta oladi va narxi 35,5 ming. Bu qimmatroq. Manovi esa 27,700. Bu gibrid. Eng qizig'i BMW. Mana shu akalar. O'zi azaldan jang bo'lib keladi. Mercedes yoki BMW, Mercedes, BMW, BMW deyishadi. Xullas. BMW fanatlari. iX3 avtomobilimiz zaryadga da to'kib yuradigan elektromobil hisoblanadi. Bir zaryadda 550 km masofa bosib o'tadi. 80 kilovatlik batareyaga sig'imga ega. Hozir moderatorlarimiz ham kirishni boshladi. Akalar, bemalol savollar beringlar. Savollar berganingizdan keyin moderatorlarimiz tomonidan javoblar olishingiz mumkin. Hozircha esa men faqat mashinalarning narxlari bilan tanishishni davom etaman sizlar bilan. Mana bu o'sha o'tgan safargi obzorlarimizda chiqqan mashinalarimizdan biri Haykan S03 elektromobili 21 ming AQSh dollariga turibdi. Vabashi zo'r edi. O'tgan safar chiroqlarni ham yoqqanimizda vabashi o'zgacha emotsiyalar qoldirgan edi ushbu avtomobilimiz. 184 ot kuchga ega, 65 kilovatt batareyaga sig'imga ega. Ko'rinishidan pasti sedandan o'tib ketib, krossoverga sal yetmay qolgan versiyasi, suv deb ayta olamizmi? Bemalol shu avtomobilimizda bir qarashda Arlandolarga ham o'xshab ketadi ko'rinishda. Mana ko'rib turganingiz, Arlandolar uzunligi qanchayu, buni ham uzunligi, kuzov jihatdan bir xilligi, Arlandolarga o'xshab ketadi. Fikringizni qoldiring. Avtomobil qaysi tipga kirsak bo'ladi? Sedan yoki suv, krossover qaysi biri? Xo'p, bu changan yana o'sha versiyasi, ya'ni davom etamiz. Arlandolarimiz 24,5 ming oddiy versiyasi qolgan. Honchi 215. Men yoqtirgan, eng yoqtirgan mashinalarimdan biri, vabshe zo'r. Akula mashinalaridan biri bo'ldi. Turishi vabshe zo'r mashinalardan. Haydovchidan tashqari hammaga komfort bor. Daha haydovchining sidinasi ruchnoy boshqarilsa, yaqinlashtirib uzoqlashtirsa, buni kelsa elektronli bo'ladi. Arqa esa vabshe keng 5 metrlik. 431 km masofa bosib o'tadi. Uzunligi 5 metr. Xullas yotib ketsangiz ham bo'ladi arqada. Shu avtomobilingizni 21,5 mingga xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, aka kommentda aktiv bo'linglar akalar. Bosamiz. Kim qayerdan, nima bilan mashg'ul bo'lyapti hozirda? Qayerdan ko'ryapsizlar? Shularni yozib ketinglar. Albatta sizlarga javob qaytarishga harakat qilamiz. Xo'p, Zikir X avtomobilimiz. Vabshe eng asalcha degan narsa ham bo'laveradi. Vabshe zo'r bu mashina avtomobilimiz. Dual motor. Stol ham turibdi ekan. Mana bitta faralarini yashirib qo'ygan, fake faralardan ishlatilgan, tipik fake faralar, soxta. Past qismida haqiqiy faralar joylashgan. Umuman adaptatsiyasi ham kuchli ushbu avtomobilimiz. Mana shu avtomobil pasti mana shu yerdagi ko'p mashinalarda choyini davlat ichirib yuboradigan avtomobillarimizdan biri. 428 soat kuchiga ega, 512 km masofa bosib o'tadi. Hightech versiyada ishlab chiqarilgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, pasti Spark kuzovga o'xshagan, kichkinaroq kuzov, lekin bu yog'idan vabshe zo'r. Anaqalari ham o'zi avtomatik ravishda ochiladi. Ruchka yo'q, pasti mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ruchka yo'q. Bu fu pozitsiyasi shunaqa bo'ladi, knopka orqali ochib yopiladi.
fulldan bir de paski pozisyası oladı. Fakat ruçkası da farklıladığı anladı. Ve şu, bana şey, ruçkalı oladı bunu işte. Bu içki salon bunu gibi bir ok. Aa, bunu gelirse mokri, anaka, zilyonlu işletilgen. Anaka görüyorsunuz, içki salonu zilyonlu işletilgen. Çüt, çüt de. Udarlı maşinalarımızdan biri. Hop. Burası bir de zerat neçe kilometre yetedi. Kaç modeliğine yaz varayım? Toshpolat aka. Can dikmen. Rahmat. Assalamu alaikum. 001 var mı? Yok. O var şey aka. Ehtiyat bo'ling, yo'lda ko'rayotgan bo'lsangiz. Bilalik. Xo'p, Rowe i6 Max avtomobilimiz bu Yellow Line versiyasi. Bu ham dahshat mashinalarimizdan biri. Taksi bob desek ham bo'laveradi. 181 ot kuchiga ega. 502 km masofa bosib o'tadi. Yandex taksida bemalol anaqada haydab ketishingiz mumkin. Biznes klasslarga o'tadi. Xo'p, akalar, kilometrini aytib o'tyapman. Elektromobillarkini hammasini aytib o'tib ketyapman. Bu elektromobil va bu 502 km masofa bosib o'tadi bir zaryadda. Bu shuni oddiyroq pozitsiyasi. Sal bir iki tetede farq var, lekin xarakteristika umuman farq qilmagan versiyasi, prosessor uchun ot kuchiga ega 502 km. Faqat bunisi 25,000, bu 5 probek, bunisi probek var, ozgina. 7,000 mi probek var. Xo'p, Honda Crider 17,000 ga bemalol xarid qilish mumkin, o'sha bestseller bo'lib ketgan avtomobillarimizdan biri. Bizlik, faralari chiroyli versiyasidan ko'rayotgan bo'lsangiz, faralari o'ta ham go'zal. Xo'p, bundan tashqari eng arzon benzinli mashinalarimizdan biri anaqa Chevrolet Onix va buni 15,5 mingga birinchi pozitsiyasini xarid qilishlar mumkin. Va bu avtomobilimiz o'zimizdagi anaqalarga o'xshamaydi, bir turbo bilan jihozlangan. 1.2 emas, bir turbo bular ikki. Xo'p, akalar, endi savollaringizni bemalol berishingiz mumkin. Barcha avtomobillar bilan tanishtirib o'tdim. Hozirda siz Everbright salonidagi avtosalondagi mashinalarning narxlari bilan tanishib o'tdingiz. Qanaqa savollar bo'lsa, mashina haqida bemalol savol berishingiz mumkin. Javob berishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Qaysi mashinalarimiz sizlarga ko'proq yoqdi? Qaysi mashinalar sizlarni ko'proq qiziqtiryapti? Shunaqa savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. O Toshpolat aka, bemalol savolingizni beravering aka. Mana yetamiz biz. Oldingizdagi mashinalarni. Xo'p aka, bu 500 km yuradi shu avtomobilimiz. Hozir o'tamiz. Bu Gakayonis. Shunisimi? Ya bu nasıl mı? Bu nasıl GAC Aion S MIAI 590'da eski versiyası. Tam kılınken olsa, göreken olsaydı paralar var, çok gönlük bir oran. Lekin herkes kekelerin olsun bu iki pasay tutarılıyor. Malatını 500'deydi. Kengi restylinglerde hança pasay sürgü oranlıkta deyken karakteristikası da körün çıkartları başı zor falan güzelleşken. Bulas. Muddatli to'lovga kreditga boshlang'ich necha pul oylik, necha pul ushlar haqida gapiramiz. Bizda anaqa yo'q, kredit yo'q. Va shuning uchun faqat biz shartnoma bera olamiz, bankka borib o'zingiz anaqa bankdan kredit olishingiz mumkin bemalol. Changal Depal, Depallarimiz mana bu mashinadan 2. Changal Depal. Changal Depalimiz juda ham zo'r chiqibdi, menga yoqdi mana shu mashinamiz. Arqa salondagi arqa ko'rinishlari. Ko'rayotgan bo'lsanglar, arqa faralarini umuman burtib chiqarilgan. O'ta go'zal. Bu Changan Depal SL3 arka ko'rinishlari umuman drakon qilib ishlab yuborilgan. U ko'rayotgan bo'lsanglar faralarni qo'shib yuborgan jihatlari ham juda ham go'zal ishlangan ekan. Menga yoqdi. Ichki salonlarga keladigan bo'lsak, ichki salonlari ham o'ta dahshat
ishlangan ekan. Hali jinnisi deydi yo mashinani. Jinnisi, jinnisi degan mashina mana shu bo'lar ekan. Xarakteristikasini ko'rsatib o'tkazaman. Qaysi model yoqdi, ichini ko'rsatinglar desanglar, shu modelni ko'rsatamiz albatta. Changan Depal SL3. SL03 ekan, 27700, ichki salonlari bundan dahshat. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Lekin ichki salonlarda mana bu avtomobilga men ishonaman. Вообще bomba avtomobil. Xo'p, 14 minglik avtomobilimizni so'rab o'tkazdinglar. Mana shu. Avtomobilimiz bor, elektromobilimiz changan 5500 qilib beryapmiz shu avtomobilni naqqa. Aka 1000 km podoshob bo'ladiki, bor. Mana shu avtomobilimiz 1000 km yuradi bir zatda. Bunisi 1000 km yuradi. Yo, bunisi. Uzr. 1000 km yuradi, keyin qolgan bu yerdagilari ikkita qor oxirida qora ham 1000 km yuradi. Buyuk valyuta 5larimiz yo'q, 6larimiz yo'q. Narxi keladigan bo'lsak 27700. 32,5 57,000 60,000 bunisi. Hozir nomerlarimiz moderatorlar yozib boradi. Bemalol telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Xo'p akalar, sizlar yangi kelganlarda direktormiymiz. Biz Toshkent shahridagi Everbright salonidagi mashinalar narxlarini ko'rib chiqyapmiz va kommentariyada qanaqa qiziqarli savollar bo'ladigan bo'lsa, so'rasanglar, men Abdurahmon unga javob berishga harakat qilaman. Albatta hammasi panorama luk bor. Luk bo'lmagan taqdirda ham ko'pida panorama bor. Yana shaxsan aytaman, Hazon ETS'da faqat panorama bor. Bularda ham faqat panorama bor. Lekin mana bu GKN S'da luk bor, panorama plus, bunda ham panorama plus luk bor. Va bunda ham xuddi shunaqa. Bu modelimizda ham xuddi panorama luk plus bor. Qaysi modelda qiziqayotgan bo'lsanglar bemalol so'rashinglar mumkin. Agar layklar sonimizni oshirib yuborsak, mabodoga. Hozir qanchaga yetibdi layklar sonimiz? 9 ta. Hey akalar. Shuni bosib layklar sonini 30 taga chiqarsak, Polarstone'ning ichini ko'ramiz mana shu avtomobilda. Eng qizig'i shu avtomobilimiz suvda bemalol suza oladi ekan. Va gibridlarimiz bor aka, Polarstone'imiz bor va undan tashqari neta SL03'imiz bor. Keyin Hazon neta S bor. Mana shu gibridlar vaqti zo'r. Eng qizig'i mana bu gibridimiz zo'r. Eng zo'ri mana shu. 32,5 mingga bemalol xarid qilish mumkin. Depal nechta rasxod qiladi? Aka, u benzin emas, elektromobil. Elektromobil bo'lgani uchun 620 ta masofa bosib o'tadi. Bumi? Depal. Da. Bunimiz 5,5 ta rasxod qiladi va 92 ondan yuqori benzin quyishingizga to'g'ri keladi. Benzin motor uchun. Elektr motorga tok ishlab chiqarib beradi, xolos u. Va alaykum assalom, Fatxulla aka. Yo'q. Xo'p akalar, kimda qanaqa savollar bor? Bemalol berishinglar mumkin. Sizlar Everbright salonidagi avtomobil narxlarini ko'rib chiqyapsizlar. Qiziqarli savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Bizda BMW'lar bor, Changan Depal S7, gibrid dizel, benzin dizel, hamma narsa bor. Kimda qanaqa savollar qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol berish mumkin. Neta. Netalarimiz Hazon Neta S bor. Ana shu gibrid, o'ta ham kuchli gibrid ekan. Menga yoqdi, o'tgan safar ichki salonlarni ko'rib chiqqan edik. Akalar, layklar sonini mana shu 20 taga yetkazaylik. Hazon Neta S ni ichini ko'ramiz. 13,5 ming eng arzoni Yunus Rahmat Rahmonov. Привет. Samsung, привет, привет, Samsung. Assalomu alaykum. Qaysi model ko'ryapsizlar aka? Qaysi model aka? Ha? Yo'q, tanimayman aka. Qaysi? Ha, bunisi bu. Yo,
13500 ko'rsating chaka. Bo'ldi aka, sizga ko'rsatamiz. Onu 3500 ke çengen benim Y-Star var. Şu vaktamiyiz bir zaretti. 300 km masofa basıp otarlıydı. Bana o körek yanmasayın. Spark'a uşak biterdi. Özümüzü tüm dayı dedik. Mesela ki maşinlerine soruşturuş geliyor olsa. Şu maşinlerine soruşturken bunları yedik. Hop. Şu vaktamiyiz rastroçkayı hem veremiz. Bölüp dolaşken 14000 nar halatı soplanadı. 50% tolu kullanadı. Ve bundan keyingi koyan summa neyse. 12 ayı bölüp dolaşınız mümkün. Bim olur. Hop. Toshkent shahar Sergeli Index bozorida Everbright salonidamiz. Mana bayroq oshalarimizdan farqlab olishingiz mumkin yokida hozir sizga ko'rsataman. Biz mana qa brendlarimiz bor. O tepaga qo'yib qo'yganmiz. Mana shu oyat yukamiz, kelsanglar shu menejer bemalol sizlarga murojaat qilish mumkin. Salom deb qo'y. Salom hammaga. Mana shu yerda biz Everbright brendimiz bor va kirib kelganingizda mana bu yerda bizning salon. Yo'q, mikrofon hozircha yo'q. Mikrofon sizga gapiryapsiz. Juda qimmat u. Qaysi model aynan qimmat ekan? 5 tonadan beryapti. Davonski. Murod aka, yo'q, aka sizni tanimadim. 419 odam kuzatyapti ekan. Qani like-lar sonimiz 13 ta bo'libdi. Akalar, ekranga bosib tursanglar, like-lar chiqadi. Shunda like-lar bosib olamiz, podpiskalar shunday bosib qo'yamiz va undan keyin sizlarga bemalol mana bu Hazon Neta S-ni ichini ochib ko'rsatamiz. Aka shu 300 deyapsiz. Pechka konditsioner reform ruxsatlari ichidami? Qorani. Qora chempionlar bor o'tib yanimda. To'g'ri aka, changan depaldi bu NS holatda yoz kunida pechkasiz, boshqa ruxsatlarsiz qo'yib qo'yilgan holati. Ya'ni siz pechkada ishlatadigan bo'lsangiz, siz bu bilan bemalol 200 km masofa bosib o'tishingiz mumkin changalda. Chunki batareyka sig'imi biroz kichkinaroq. Nu, lekin Toshkent shahrida, masalan, shahar ichi bo'ladigan bo'lsa, qisqa joyga bemalol harakatlanishingiz mumkin. Mana shu avtomobilimiz. Xo'p akalar, qatta bor. Toshkent shahri Sergeli Index bozoridamiz, Everbright salonida. Like-lar sonimiz qancha bo'lib ketdi? 23 ta bo'lib ketibdi. Oyati? Ana neta esi kalitini bering. Bering. Chang chapdagini ko'raylik. Chapdagi aka bu anaqa. Chempion. 31,5 mingga turibdi. Hozir mana sizlarga tiniqroq qilib ko'rsataman. Hoppa. Bu changan depal VID chempion 31,5 mingga 35 km masofa bosib o'tadigan avtomobilimiz. Prodolodiam bir ko'rsating. Land Cruiser. Land Cruiser yok. Assalamu alaikum. Qanchadan? Bo'lyapti mashinchalar. Akalar 13,5 mingdan tortib to bizning eng qimmat mashinamiz 60 ming bo'lib turibdi hozircha shu yerda. Bo'lishi qancha? Bo'lishi kelganingizda ustida gaplashamiz aka. Pastda hozir moderatorlarimiz nomer qoldiradi, o'sha nomerlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Xo'p, rahmat akalar. Hozir biz kalit topib chiqishga harakat qilaylikda. Neta S. Hozir shu vaqtdan biz ko'rib chiqamiz. Hazon Neta S'ni kalitini olib chiqamiz. Kalitni berib keting aytayapti. Keyin agar laklar sonimiz 100 ta bo'ladigan bo'lsa, mana uni ochamiz. To'lir sonda. Unda 100 ta bo'lsa ochamiz lekin. Yo'q, 100 ta bo'lsa ham ochamiz. 100 ta bo'lsa aniq ochib beraman. Garantiya bor akalar. Gentralar qancha? Gentralar qancha? Gentra yo'q aka bizda. BMW bormi? Bor aka, BMW iX3 bor bizda. 57 mingga bemalol xarid qilishingiz mumkin iX3imizni. Meta S bering kalitini.
Salom olayım akalar. Bana kalitini aldık işte. Kayttik. Basamız. Akalar ekranı basıp tursaylar like'lar çıkardı. Like'lar şimdi şimdi basıp aramız. Akalar yüzüye çıkardı. Polaris sonunu görürüz. Şu kançıca. Ake bekar cim türmü. Malumat verin. Sorular. Ake doğrusu hazır. Kalitki kirip getirdim. Kalitki kirip getirdim. Ben aşı kalitli olgan kirip getirdim. Biraz cim bu kaldık. Elbette malumatla verip getirdim. Cim türüş yok. Hop. Kayttik. Şu vaxta aminiz o kalitli. Ve açılış marasını görürüz. Ayy. Bana bunun neti S deydi. Kraydır kançıyken. 17 milyon kere lüksüzü. Hazır bana bunun. Yapış. Marasını neymişti. Kürsatı ötük etiyelik. Ooo. Ne deyisle? Ben yonu ekken de bana o. İrmeleymesiyem. Hareketlenirken. Ay. Dur kıt yonu koyacağını kareyle. Hop. Rüçkeleri. Açılış yapılışlarında. Yine bunu karakteristikasını ayıp ötük etmem. Akan, kakras mana shu avtomobil gibrid 32,5 ming 1160 km masofa bosib o'tadi. Ochilish marosimini ko'ryapsizlar. Ochilish marosimi, mashinaning ochilish jarayonini. Bez romka dual bo'ladi, oynalari 2 qavatli va ichki salon вообще, nari boshqa boshqa olam mana bu. Ko'rasizlarmi? Yog'ochdan ishlangan ularni. Tepalari manaqa ko'chalardan, toza ko'chalardan ishlatilgan. İçki salon prosta bomba. Ulas kelganinglarda shunaqa karis bitta opa sizlar kutib oladi. Uchi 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 qilib. Xolas, rullarimiz umuman boshqacha ishlangan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, iloj boricha minimalizm ishlatgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, faqat o'zigina funksiyalariga qoldirgan. Xolas, boshqa narsa yo'q. Ha, cruise controller mana bu yerdan ishlatiladi. Tak, dvornik faraları bu yaktan ve içki salonunda görürken söyle. Burası da düşü. Kozlar asıp koyduken sahibi taşkarı dağımla görünsün diyorduk. Elektrik kenarına. Hıtay likmez. Nasıl? Hıtay bulma geneden mi? Ya, Hıtay bulma geneden yok hazırca. Ama bizde Hıtay. Hop, biz provodin zaraçık usuroyuz ve pas sekanlikle zaraçık usuroyuz ve onu taşkarmanık agromni. Tablo ko'rayotgan bo'lsanglar 360 kamerasiga kirib ko'rib qo'yalik bitta. Hoppa. 3D manipulyatsiya. Hoppa, mana shuni bunday qilib qisib turamiz. Bilas, akalar. Qog'ozlar biroz xavf beryapti bizga. Nechi yo'q eplaymiz. Mana 360 kamerani ishlashini qarang. Mashi. Go'zal holatda ishlayapti. Xo'p. Bitta men mana linzamni olib tashlab qolay. Biz sizlarga chiroyli chiqish uchun quyoshdan saqlash bunaqa linzalardan foydalanayotgan edik. Buni qo'yib turamiz. Xo'p, barlarimiz mana bunaqa, daje ichkariga konditsionerlar ham bor. Bu degani xonadonlik muassasasini ham bajarib bera oladi. Mana shu narsani qo'ysangiz, sovutib qo'yib qo'yadi. Va undan tashqari bizda barimiz, barda cho'g'imiz. Ya, dedi. İçki Alcantara ishlatmayapti. Odatda Alcantara ishlatilardi katta mashinalarga. Bunda ishlatilgan plastmassa. Daha siz mana bu yerda ham video ko'rib ketishingiz mumkin. No, bu 4K bo'lish kerak. O'shita. Bu yerda esa siz shunchaki o'zingiz anaqalaringizga. Tablo vash agromni. Tagini ko'rsatadi. I nastroykalari mayli. Bu uyimdagi televizordan ham kattaga o'xshab ketyapti. Hop. Vaqtdan menimizga istagan turdagi dasturlarni yuklashingiz mumkin. Mana ko'rganingizda 360 tools bor. Boshqa narsalar ham bemalol yuklash mumkin degani bu. Va bundan tashqari peredachalarimiz mana bu yerdan boshqariladi. Avtomobil benzinda yonda hozirda. Tormoz bosganingizdan keyin D ko'rsangiz bunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. R ko'rganingizda orqa zadni vidni ko'rsatadi. Ha bizga kerak emas, parkovka qilib qo'yamiz. Xo'p. Orqa panoramalarimiz tam to'liq panorama, hech qanday e'tirozlar yo'q holatda deydi. Ingalamiz ruchnoy, elektronni tepa pas o'ng chap bo'la oladi.
Xo'p, orqa ko'rinishlari mana bunaqa ko'rinishga ega. Mashinamizni o'chirib qo'yish uchun albatta biz mashinadan tushishimiz kerak. Mashinani tushiradiganimizda mana bu knopka bor. Mashinangizda o'z avtomatik ravishda eshik ochib beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz mana tushiramiz. Mashinani ochgandan keyin o'sha avtomobil o'chadi, akalar. Hozir kalitimiz tushib ketib qoldi sizlardagi. Arqada ham abzor qilib beraman arqani. Chotki qilib. Akoshkalari mana ochsiz yonadi chiroqlari. Mana paketda ekan. Qo'yib qo'yamiz tinchgina. Xullas, mashinamiz umuman boshqacha olam deydi-yu. Orqa taraflari ham o'zgacha umuman. Oppa. Arqada konditsionerlar bor, panoramaga baho beringlar. Agar yomg'irli kun bo'ladigan bo'lsa, bu panorama chiroyli manzara hosil qilib beradi. Yangi kelganlar akalar, gibrid mashinani ichidamiz. Hazir netayiz. Ushbu avtomobilimizni birgalikda ko'rib chiqyapmiz. Arqa tarafda bunaqa chiroqlari bor va undan tashqari mikrofon qismlari ham, kolonkalarimiz bor. Даже 2-тадан, har bir eshikda ko'rayotgan bo'lsanglar ham 2-тадан. Yo'q, voyani bo'lib to'lashga qilib berasizmi? Yo'q. To'g'ri aytibdi. Xo'p akalar, ushbu avtomobilingiz yoqqan bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana bu nima deysizlar? Mercedeslardan tikka ko'chirilgan versiya ekan bu. Shunda shunaqa narsalar bo'lardi. Xo'p, buni kapot qismida nima bor? Keyin orqa bagaj qismida nima bor? Qani ko'rib chiqamiz. Taki, birinchi bo'lib bagaj. Orqa bagaj qismlari mana shunaqa iborat, katta, kon. Bagajiga. I, zo'r narsasi bor ekan. Xo'p, ko'ramiz. Yani yine sezip kaldım. Metki nasi ilik koyu şeyle bırakın. Kassan pastam ileride. Eğer ben bağda dedi. Metki bizi kattı agromni. Anakamız bırakın. Pastakan koyduk ki ondan sonra aramız. Bar dese yan bula verirdi. Ondan taşları. Bana onu ki. Tünel ham bırakın. Arka. Bagajını prama ulab qo'yar ekan. Xo'p, akalar, bu Xitoydagi 32500 uch avtomobilimiz. Xazon netayiz, 1160 km masofa bosib o'tadi. Hozir xarakteristikasini aytib o'tib ketaman qaytadan. Biz mashinani shunchaki ko'rayotgandik, avtomobilimizni qanday joylashgan, nimaligini. Arka görünüşleri ham vahşi zor. Toshkent shahar bu aka, Toshkent shahar Sergelida, Inex bozoridamiz, Yevropa salonida. Xo'p, hozir yopilish jarayonini. Mashinaning yonishini qaranglar. Bu yonishi. Bu o'chishi. O'chdi bitdi, shunchaki harakat qilib qo'yar ekan. Nu mayli. Bo'lmadi aka. Xo'p, xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, bemalol. Ajoyib qilib tashlashibdi, mayli. 1160 km masofa bosib o'tadi. 43 kWt batareyka sig'imiga ega, 1.5 litr atmosferaning batareyka sig'imiga ega. Motori o'zi, undan tashqari o'z holatda batareykada 310 km masofa bosib o'tadi. Umumiy da 1160 masofa bosib o'tadi. Ot kuchiga keladigan bo'lsak 231 ta ot kuchiga ega. Xo'p, endi kapot tagida nima bor? Kapotning tagini ham bir ko'rib ketamiz. Agar ochish imkoni bo'lsa, asosan eski klasslarda ochish mumkin. Taxtli edi. Ashifkalar bilan bekitib qo'yishadi ko'pincha. No, lekin bunda ashifkalar bor ekan. Premium klasslarda odatda bagaj bo'ladi.
Nu, mana ko'rib turganingizdek, yopib qo'yilgan. Faqat atvertka tiqib ochish mumkin. Motor qismi faqat suv quyganini sizga joy ajratib o'tib ketgan. Va mana bu suv qo'yadigan joy. Bu boshqa narsa yo'q. Aha, bizdan aka. Mana mana keyinchalik yopib qo'yamiz bagajlarini. Xo'p, mana hozir yopib qo'yardik. Tak. Kapot qismini eslab qolinglar, qattiqroq yopish kerak ekan. Agar sekinroq yopishdan foyda yo'q. Xullas. Yana bitta oching. Kapot ochib. Voy. Gibrid 1160 km yuradi. Tokka o'zidachi? Tokda 310. Qattiq tashlangan yo'q ular. Hey. Ha? O'zim yopaman. Sıra var mı? He. Hey. Hadi. Ot gidiyor mesela. Hop. Egasiga qaytaramiz, pastda deydik. Davom etamiz akalar. Europrice salonidagi avtomobillar narxlarini ko'rayotdik. Biz bitta mashinani ko'rib chiqdik ichki salonini. Yana like'lar sonimizni 40 taga yetkizsak, ikkinchi avtomobilimizni ko'rib chiqamiz. Kimga qiziq mana shu avtomobilimiz? Arqa salonlari vobshe shikarni ishlangan ekan mana. Arqa farlarini ko'rsanglar vobshe takoy chiqarib ishlangan mashina ekan. Ekranni bitta bosib turinglar, bosib turganingizda like'lar chiqadi. Bemalol like'larni bosib 40 taga yetkizsak, ushbu avtomobilimizni tirsillatib ochib, bitta ichki obzorini ko'ramiz. Xo'p akalar, kommentariyada faol bo'laylik. Kommentariyada o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar, savollar va savol beringlar. Bilsam agar javob berishga harakat qilaman. Pastda VID bor rasurochkaga bormi deb so'rabdi. Na, moderatorimiz javob beribdi. Yaxshi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol Everbright degi hozir prime efirda bo'l ekan, kommentariyaga kirib savollaringizni beringlar. Sizlarga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Hozircha mana yetib qo'yib qo'yamiz. BYD ko'rasating. BYD chempionimiz bor aka bizda. Avtomobillardan 31,5 ming yuradi. 31,5 ming narxi 35 km yuradiganlar. Hoppa. Normalni quyosh ishlayapti ekan. Ushbu salondagi biz avtomobillarimiz 18 ming biroz maydaroq edi-ku, o'sha bormi? 18 mingga. BYD sigillar bor edi. Qancha edi BYD sigil? BYD sigillar degan 16,5 mingga xarid qilishlar mumkin. BYD sigillar hozirda faqat boshqa salonlarimizda turibdi. Hozir o'zimiz salonimizda yo'q. Hozir sizlar Everbright salonini kuzatyapsizlar. Bemalol qanaqa savollar bo'lsa, berishlaringiz mumkin yoki savollar qolmagan bo'lsa, shunchaki ekranni bosib turing va like'lar chiqar, like'lar bosib qo'ying chap tarafda, mana shu tarafda chiqish kerak. Bemalol qoldirishlaringiz mumkin. Hali biz prime efir tugatganimiz yo'q. Bemalol qiziqtirgan savollar bo'lsa, berishlaringiz mumkin. Alles.
Qaysi? 60 ming aka Jetaur. Ey, yo'q, bu Polarson, zira. Jishi 0 bor bu. Xo'p, 285imiz bor akalar. Jetaurda 270lari yo'q, faqat 295 bor va bu 2 turbo bilan jihozlangan. Xo'p, mana bu mashinamiz vinidorojnikimiz bor. Vinidorojnik ko'rayotgan bo'lsalar, vasho dahshat mashinalardan. Jetaur ko'rsatayim. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Jetaurni ko'rsataymiz unda. Jetaur avtomobilimiz 2 turbo bilan jihozlangan ushbu avtomobilimiz. Mana shunaqa katta Bugatti ko'rinishga ega. Uzunligiga keladigan bo'lsak, mana bunaqa. Sağ ekan 5 metr, 20 santimetr kam ekan. Mayli. 2 turbo dedim. 1.5 ekan, 1000 bor o'zaro kelar, 1.5 turbo ekan. 156 ot kuchiga ega. Xo'p. Xitoydan birinchi qo'l deb yozib qo'yganmiz. Orqada ko'rganimiz 7 ta messalik, betta, betta va orqada yana ozgina messasi ham bor. Arqa ko'rinishlari mana shunaqa. Faralari va kapotda o'zi joylashib qolgan, tashqariga chiqarib yuborilmagan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, uzunligi 485 dedim. Juda ham go'zal mashinalardan biri. Xo'p. Avtomobilimizdan tashqari, mana Polarstone avtomobilimiz ham bor. Polarstone GC01 deyiladi shu avtomobilimiz. Hozirda salonda biroz tashqari turgancha rasmiy holatda ekan. Eng qizig'i 70 smgacha suvda bemalol yura oladi bu degani sag'a ekan, mana ruchka degani. Mana shu ruchka tengi balandlikdagi chuqurlikdagi suvda suzib ketadigan mashinalardan biri. İmkon bo'lsa 20-25 minlik atrofida ko'rsatib boringlar, ko'rsating narxlar bilan. Rahmat. Necha pul bo'ladi? Xo'p, Polarstone'imiz 60 ming. 20-25 minlik atrofidagi mashinalarni ko'rib chiqishni boshlaymiz. Xo'p, bizda eng 20-25 ming ichida eng arzoni menga yoqqanlardan biri mana shu Haykan Z03 avtomobilimiz. Bir zaryadda 430 km masofa bosib o'tadi. 65 km 65 kilovat batareyka sig'imiga ega shu avtomobilimiz. Sag'akam Arlonni kuzovga o'xshab ketadi, uzun, lekin orqa taraflari o'ta keng. Ko'rayotgan bo'lsanglar, 4.6, 4.5 metr, orqa bagajlari juda ham keng. Ko'rayotgan bo'lsanglar, pol gibridlar yo'qmi? Pol gibridlar qanday ma'noda? Pol gibridlar. Shuhatani 20-25 ming orasida. Undan tashqari Honchi 215 bor. Buni 21.5 mingga xarid qilishingiz mumkin. Va avtomobilni uzunligi 5 metr. Ichki salonlari o'ta ham zo'r. Ko'radigan bo'lsanglar. Opa. Bu yerda elektro knopkalar bilan boshqarasizlar. Bu yerda esa ichki salonlar mana qanday go'zallikda. Qalay ekan mashinamiz? Zo'rmi ekan, qulaymi ekan? Xo'p, tormoz bosganingizdan keyin yonadi. 431 km masofa bosib o'tadi bir zaryadda. Orqa taraflari o'ta ham keng. Bor aka, benzin pol gibridlar hammasi bor. Bizdagi hamma gibridlar pol gibridga o'tib ketib qoldik. Bu pol gibrid. Bu ham undan tashqari 3 ta o'z gibridimiz. Polarstone ham pol gibrid. Va undan tashqari yana Honda Crider'larimiz bor, 17 ming. Uni hali o'tib ketdim. Keyin eng arzonlab qolgan mashinalarimizdan biri 27 mingda bor, mana bu avtomobilimiz. BYD Han. Ko'rinishini ko'ryapsizlar, вообще богатый mashinamiz. 28 mingga bemalol xarid qilishingiz mumkin. 550 km masofa bosib o'tadi. Zo'r. Pol gibridlarimiz eng birinchisi boshlanadigani mana shu. 27700. Keyin undan keyin davom etadi. NTS. Bu ham 1160 km yuradi, 32.5. Pol gibridda eng qimmati 60 ming Polarstone. Mana shu burchakdagi mashinamiz. BYD Hanmi? Ha, BYD Han aka. Mana shu ko'rayotganingiz G107 BYD Han va buni siz bemalol 28 mingga xarid qilishingiz mumkin. Rashotni qanaqa? Nechta pul BYD Han? 28 ming. Rashot qanaqa? Stick World Life, iltimos, Rashot qanaqa deb yozibsiz? Nimani nazarda tutganingizni aytib olsangiz, yaxshi bo'lardi. Xo'p, voyoq trimmerlar bor. U ham zo'r. Avtomobil to'liq elektromobil yuradigan minivan avtobuslar. Rashota, ha, rashota. Xo'p, mana uniki 5.6 edi. Bu yoqlariki 6 litr. Buningki 508 shunaqa edi. Mana avtomobilimiz. Chiroyliroq ekan. Taqib olaydi. Aytingiz.
Bu da hazır kere maşı. Cengenli kanı etiketi olay SL3 mü? Şu hafta ayınımız 508'de rasot kıladı. Gibrit 1118'den 1116'den yürüyordu hazır. Hareket etsen çıkıp alış çatağı da. Şuna kanı sarı. 1200'de ortaçı yürüyordu. 1200'de yürüyordu. Hop BYD hanımız. BYD hanımın karakteristikası. 150 km masofu bası butadı. Benim olan. Va ona tashqari 486 ot kuchiga ega. Toru 8 sekundda 3 sekund 100 ga chiqadi. 76.9 batareyka sig'imi ega ushbu avtomobilimiz. Ha, shunaqa. Pol gibridlar o'zini-o'zi zaryad qilishadi. 6 litrda. Da. Zaryad tugagandan keyin o'zini-o'zi qayta zaryadlashib boshlab ketishadi. Xo'p, ushbu avtomobilimiz Xitoydan kelgan. Pravega bor, 20 ming pravega bor. Saloni qizil, bordovi. Voshi moshniy avtomobil. Ichki saloni Görekken bu seyler, içki salonu Bartolio. Çok güzel. Şu kaç? Motoru yani Görekken bu seyler, 486 ot küçük ilgi, elektromobil 76.9 batarya sığımı. Yani şimdi göstereyim. Uzun ilerine, buraya öyle görü olası da. Şu BYD Han. Lük panorama var, 28 milye. Arka oldu, turbada. Z Ay ne çipul dediğiz pol gibrit. Z ay. Z 03 var ayka bizde. Gibrit mas bu elektromobil. SL3'ümüz var. NTS var gibritlerden. İkin Polarstone var gibritlerden. Z ay 7 yok. Z 07 yok bizde Z 07 ayka. NTU yok ki ikisini nahları kanca. Neta U yok, lakin Neta S var. 32 yarım mı? Gibrit. Begzot. Okay. Hop, sizler hazır Europrice salonundaki nahlarını tanışıyordu deyilek. Hamasını ayıtıp ötkettim. Yani ümitteman. Şurada bugün aktif kem. Nigadır? Like'lar salonunu kötü arayla. Unututtu bu genimiz gelişi. Şu basıp tırp ekranındakini. Like bas var ile yankirgenler, akeler. Manzil qayerda? Toshkent shahar Sergeli Index bozoridamiz aka. Kelorsiz salonmi? Ha, Everbright saloni. Mana shu bizning salon. Everbright deb qo'yganmiz. Yaxshi niyatlar qilib dedi-yu. Indexga kelib kelganingizdan keyin birinchi razvorot, razvorotdan qaytib kelib, mana shu yerda Artel va ana Everbright yozuvimiz bor. Şurada keseler, yani şurada biz sizlerin kitabı olamız. Ama hoşçakalın bizde Everbright yazıp koyuyoruz. Yani pastaki rakamlarla benim olan müracaat kılışıyla mümkün. Hop, bizde avtobuslarımız var. Avtobuslarımız küçükken minivan damaslar görüşüyor. 19.900'e çengen A600'e harit kılışıyız mümkün. Tracker 2 var mı? Yok, hakikaten Tracker 2 yok bizde. Tracker 2'lerimiz yok. Geely ile var. Bana şu avtomobillerimiz en çarşan. Zor maşinalarımızdan biri. Hop, yana sizlar qanaqa ma'lumotlar qiziqtiryapti. Kreditga qancha bilan chiqadi? Aka, biz kredit hisoblab bermaymiz. Biz faqat salon bo'lgani uchun shartnoma beramiz, xolos. Uni bank orqali hal qilasiz aka ishingizni. Xo'p akalar, bugun chota aktiv emasmiz. Ko'pchilik kirmadi. Mayli, qo'ldan kelgancha shu umid odam bilan ham suhbat qilaveramiz, premium efir. Xo'p. Like'larni ayamanglar, podpiska tashlashni unutmanglar. Bizda ajoyib kontentler çıkıp boradı. Videolarımızı görüşürler mümkün. Kanalga kirib bemalol ol. Xolis abzorlar qibergamiz. Bank özümüzde yok. Bank hizmetlerini özümüz taklif qilmaganmiz. Lekin qaysi bankdan şartlarına keladigan bo'lsangiz, bu farqi yok. Luboy bank bilan ishlayveramiz. Toyota'lar var mı? Yok. Toyota'lar yok aka bizde. Bizde Toyota'lar yok. Xo'p. Bizde şu ko'rsatgan mashinalarimiz. Polarstone var idi. Delikatesmi? Top maşinalardan bulamız. O ayak dreamerler var idi. Ondan taşıqara Han var. O Han başı zor. Camry'ci yok. BYD var. Muzaffer ki BYD'imiz var. Champion 31.5 milye. 35 km masofa basıp ödediğin maşinamız var. Hop. Devam etmemiz. Camry'ci yaza verirle. Ben cevap verişi hareket kıla veremen. Yek iki. Yek iki var. Sonra veremen. Yek iki var mı? 18.800'ge yek ikilerimiz var. Değil mi onlar? Gelip numaralarımız var, pasta numara kodlarımız hazır. Bir bunu telefonu kılıp bağlanışlamak mümkün.
Чемпион бензинлик эмес. Йок, бензинлик эмес, толук электромобиль жүрөт. 605 км жүрөт. Лайклар санын көтөрөбүз, акалар. Экранга басып туруңлар, лайк чыкты ва беймалал ошондон кийин лайк басып актив кылып беришиңиз мүмкүн мага. Жүздө хурсан болдум. Юайди 218800 кредитке берилдими? Шартнама жазып беребиз, ака, узак менен. Банкта өзү топ келишиңизге туура келет ва pul tushgandan keyin bemalol olib chiqib ketishingiz mumkin. 100% pul preslenie bo'lgandan keyin albatta olib chiqib ketaverasizlar. Uzoq bir kun. Hozirda VID 2. Hozir oldimizda yo'q edi. Shuni ko'rsatamayman. 25 dan past bo'lgan krossoverlar haqida ma'lumot bering. Kecha yana 21 mingga krossover olib ketdi. 25 mingdan arzon bo'lgan krossoverlar Nete yula bor edi, haqiqatan u ham crossover tipiga kiradi va undan tashqari aniq bor, xazon yo'q. Haykan, Ezel 03 bor. O'sha avtomobilimiz tipa crossoverga kirib ketadi-yu, bitta crossoverga sal yetmaganda. BYD-ga ikki yo'q akalar. Hozir crossover 25 mingdan past narxda crossover so'radingiz, o'shani ko'rsatgani ketyapman. Mana shu avtomobilimiz tipa crossoverga o'xshab ketadi, lekin crossover emas. Mana shu Haykan Z03 avtomobili. Normal mashina. 430 km masofa bosib o'tadi. 65 kWh batareya sig'imiga ega, 184 ot kuchiga ega. Ya'ni bu почти siz 9 sekundda 100 ga chiqasiz degani. Почти 701 buni rekordi eng oxirgi tezligi. Mana shu avtomobilimiz shu zo'r. Hop, BMW bor dedim. Bu ham garajniy salon. Hali to'q garajniy bo'ladi-ku. O'zi sizlarga ham bo'lsanglar, delikates mashinalar ko'p garajniy bo'lar ekan. Akalar. Hop, Everbright salonini kuzatyapsizlar akalar. Barcha mashinalarimiz narxlari bilan tanishtirib o'tdim. Videoda orqaga qaytarib ko'rishingiz mumkin yoki bironta mashinaning narxi qiziqtiradigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishingiz mumkin. Sizlar bilan Abdurahmon bo'lyapti hozircha. Qiziq savollaringiz bo'lsa, bemalol beringlar va sizlarga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Xo'p, BYD E7-chi. BYD E7 unaqa modelda hali eshitmaganman ekan. Agar bilsangiz agar. Xarakteristikalarini tashab keting, yaxshi bo'lar edi. Biz ham siz tufayli bilib qolgan bo'lardik bir model haqida. Xo'p, 10 mingdan kuzatayotgan akalar, Everbright salonidagi narxlarni bemalol kommentariya qoldirishingiz mumkin, izoh qoldirishingiz mumkin. Bu sizlardan pul talab qilinmaydi. Nima deysiz? Polga bitgan u. Oyati. Kam. Hozir yana bir almashish qilamiz. Qaytadan. Oho, Vladivostokdan kuzatishyapti bizni. Yaxshi. Nedir aktiv tushib ketdi akalar, layklar bosmayapsizmi? Xullas. Ana shakalarga yuborib qo'yinglar. Shu paytda promofer bo'layotgan narxlarni ko'ringlar deb. Xullas, mana ukamiz Oyatulloh yana bir bor sizlar bilan narxlarni tanishtirib o'tkazib ketadi. Bitta g'irr etib tanishtirib yuboring narxlar bilan aka. Hamma xilash chiqdi-ku. Hech kim qolmabdi-ku. O'zingiz gapirib chiqaman. 6 odamga gapiramiz. Bo'ldi. Ha. Qo'yibdi. Mikrofon yo'qmi? O'zi bor. Yetadi. Ha. Özüm gözüm gapirib chiqaman. Ha. Ishlatib chiqdimi? Yo'q. Ha. Ko'rib bir tekshiryapman-da birinchi. Nima joydami? Hech kim olmabdi-yu. Bosib qarang 4 kishiga ham. Boya 2 kishi bilan gaplashdim. Hammasini narxini yana qaytardan qaytib chiqqan. Ha. Iya, qo'ysangiz-chi bo'ldi, video o'chirib qo'ying. Bosing. Bitta aylantirib chiqib ko'rsangiz. Kepka ham bering. Voy. Mana. Gel.
Körsatayım pol gibritlerini. Rahmet malumatlar için. Oy. Başım ödüyem. Yaman katliyim. Hoş. Birinci avtomobilimiz G-Tower 95X. Narxı 30.000 dolar. Hoş. Benim onu alakaya çıkarasılar. Honda H5 avtomobilimiz bar neliçede 35.000 dolar. 2 turbo. Bu avtomobilde juda ham köp odamlar juda biladi, taniydi, ko'rgan, tonirovkalar urilgan. Ha, 95X 30.000, G-Tour 95X mana. Narxi 30.000 dolar. Honda H5 35.000 dolar. Rastrochkaga osinglar ham bo'ladi shu avtomobilimizda. Foizsiz muddat to'lovga rastrochkaga beramiz 50% to'laysizlar. Arfox Alpha T degan avtomobilimiz bor. Nalichada 39.000 dolar 653 km yuradi. Changan Dipalo E7 avtomobilimiz bor. Xo'sh, narxi 35.500 620 km masofani bosib o'tadi. BYD Championga konferensiya. BMW AX3 avtomobilimiz bor. Nalichada narxi 51.000 dolar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chaqiradi. 550 km yuradi bitta zaryadkada. Xo'sh. Birinchi paysa hisoblanadi. G-Tower 95 rastrochkaga qancha vaqtga beriladi? Yo'q, G-Towerga rastrochka yo'q aka. Haykan avtomobilimiz bor. Bitta zaryadda 430 km masofani bosib o'tadi. Narxi 21 ming dollar. Uzunligi turu 60. Mashina xullas katta. Xuddi Gakayon Y+larga, Y+larga o'xshagan avtomobil. Bemalol kelib, Everbright avtosalonidan xarid qilsangiz bo'ladi. Bu avtomobilimiz ham Changan Dipalo E7. Halol nasiya savdoga olsangiz bo'ladi ushbu avtomobilimizni. Narxi 35.5 ming, 50% to'lagan holatda. Arlando avtomobilimiz bor, nalichada 24.500 ga. Hech kimni tugadi, adashmasam hech kimni qolmadi. Nalichada faqat bitta qoldi. Shu avtomobilimizga kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Honda EQM5 degan modelimiz bor, akalar. 21.500 dollar. Shu avtomobilimiz uzunligi 5 metr. Kimga qiziq bo'lsa, avtomobilimiz ham xarid qilsangiz bo'ladi. Zikrik avtomobilimiz bor, akalar. Nechta? Dual motor 36.000 dollar. Shu avtomobilimizni ham kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'sh, menga telefon bo'lyapti. Alo, assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat aka. Ha, bor. 23 aka yila. Ha. Pravega yo'q. Ha. Ha, 223 aka. 50 ming. Shu bo'ladigan narx 50 ming. Toshkentda. Index Sergelida. Everbright avtosaloni. Ha, Everbright. Shunaqa. Bola, bas. Ha. Xo'sh, keyingi avtomobilimiz BYD Champion avtomobillarimiz bor. 605 ming puli. Shu avtomobilimiz narxi 31.500. Oq qora bor, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Changan. Mening avtomobilimiz narxi 14.000 dollar. Narxga bo'lsa tushib beramiz. Avtomobilimiz bitta 301 km masofani bosib o'tadi. Xo'sh, 7000 ga nerib qolgan 7000 ni 1 yilda muddatli foizsiz muddat to'lovga xarid qilsangiz bo'ladi, akalar. Xullas, keyingi avtomobilimizdan Changan avtomobillar. Changan 670 stali. Shu avtomobil narxi 19.900, 400 km ga joylaydi shu avtomobil. Xo'sh, kimga qiziqtirsa, bu avtomobilni juda ko'pchilik ham bilib yuradi. Ichki salonlarga o'zingizlar bitta baho berasizlar.
Avtomobilimiz de. Yeni avtomobilimiz. Çiğneyim Grand TV 500 avtomobil 18.500 dolar. Bitirde 400 kilometre geçe masrafına bası batardı. Hazon ne deyiz? Gibrit avtomobilimiz. Bu arada neyse de 32.500. Sizlerge toluk malumat verip ötte. Çangan. Dipal SN03 Gibrit. 1200 kilometre geçe masrafını bası batardı şu avtomobilimiz. 1.5 atmosfer kısaplanadı. 28 kilowatt. Elektrde 165 kilometre masrafını bası batardı. Uzunligi ise turu 80, eniga buru 80, boyiga buru 1.5 metrni tashkil etadi ushbu avtomobil. Chazordan ko'ra ancha aqlliroq, haydab display hamma narsalari bor. Bemalol kelib xaridlasizlar bo'ladi. BYD Han avtomobilimiz bor, narxida 28 ming dollar. Buni tanishtirib o'tdi. Oya Dreamer avtomobilimiz bor. 57 ming dollar go'sh bu avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. Kia Carnival'ning, Kia Carnival'ning o'rniga elektrichka xolasizlar gibridi ham bor. Gibridning narxi 65 ming dollar. Va mashhur hozirgi mahal trendga chiqayotgan Roxton G01 avtomobilimiz bor narxida. Xo'sh, narxi 60 ming dollar. Bitta Defenderga o'xshaydi shu avtomobilimiz. Tezlikla baho berasizlar. Bu avtomobilimiz bu boshqacha ranglari ham keldi, juda ko'pchilik so'rayotdi. Xo'sh, tashqi saloni qora, ichki saloni oq variantidan kelgan. Uni ichki saloni buniki ko'rib turgan bo'lsangiz, o'sa oq salon rangidan ham keldi. Orqa tomonda oshxona jihozlari bilan qoplangan siya ham keldi. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi, akalar. Narxi 60 ming dollar. Qolgan beriga oq salonliklar bilan oshxona jihozlari qo'shilgan narxini esa dastamushka bo'lgandan keyin aytib o'tamiz. Xo'sh, keyingi avtomobilimiz Gaka Yonet 580 avtomobili. Bitta dereta 460 km masofani bosib o'tadi. Narxi 23.5 ming dollar. Xo'sh, keyingi avtomobilimiz Gaka Yonet. Xo'sh. Bitta dereta 500 km masofani bosib o'tadi. 20 ming dollar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan, 57 ming probegi bor, xolonasiya savdogiga olsanglar bo'ladi shu avtomobilni. Mana shartlari. 50 foizdan to'la, qolgan 50 foizdan 5 foiz olsanglar bo'ladi. Va Xitoydan keltirilgan, bizning avtosalondagi Xitoydan keltirilgan Chevrolet Onix avtomobilimiz ham nalichada bor. 15.500 birinchi paysa 1 turbo. Keyingi avtomobillarimiz esa Honda Crider avtomobillarimiz bor. 2023 yilda ishlab chiqarilgan 24 kuzov bular. 24 kuzovdan texpasport hamma narsalarda 24 bo'ladi. Avtomobillarimiz narxi 17 ming dollardan. Barova E6 Max avtomobilimiz bor. 25 ming dollarga 500 km yuradigan va ikkinchi Rove avtomobilimiz biroz probegi bilan eng full variantini 24 ming dollarga xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'sh, kimga shunday avtomobillar kerak bo'lsa, Everbright avtosaloniga aloqaga bemalol chiqa olasizlar. Sizlarni kutib qolamiz. Chiroyli narxlarda xizmat olasi berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan bugun Premier efirida Oyatulloh bo'ldi. Like bosishni unutmanglar. Qani 34 ta like yig'ibmiz, xolos.